ko'ngillilardan iborat yordam tashkiloti lesbos oroliga kelgan minglab muhojirlarga joy hozirlamoqda yevropa va turkiya orasida kelishilgan yangi bitimga ko'ra bundan buyon barcha qochoqlar turkiyadagi maxsus hududlarga qaytariladi bu yerda qolgan oxirgi muhojirlarning aksariyati pokistonliklar chunki ularning yevropaga qabul qilinish ehtimoli juda past gretsiya hukumati bizga boshpana bersa yaxshi bo'lardi shu yerda qonuniy yashardik bu yerda noqonuniy turishni xohlamaymiz gresiya hukumati bizga rahim shafqat qilishini umid qilyapmiz chunki dengiz safarida biz hayotimizni xavf ostiga qo'ydik deydi pokistonlik muhojirlardan biri tavakkal Husayn. so'nggi kunlarda ko'ngillilar 20 martgacha kelgan qochoqlarni ro'yxatga olish bilan band bu kundan keyin kelganlar qaysi davlat fuqarosi bo'lishidan qat'i nazar turkiyaga qaytariladi biz turkiyaga borishni xohlamaymiz gretsiyada qolishni istaymiz dedi Husayn. bunday iltijolardan naf bo'lishi qiyin yaqinda 150 yuz pokistonlik va bangladeshlik migrant hujjatlarini ko'rib chiqish uchun gretsiyadagi asosiy muhojirlar markaziga olib ketildi qochoqlar kelajakdan xavotirda ularning gretsiyada qolishiga ruxsat beriladimi yoki turkiyaga deportatsiya qilinadimi ko'ngilli shifokorlarga ko'ra ruhiy iztirobdan sog'lig'ini yo'qotayotganlar ham bor ular tushkunlikda juda qiyin ahvolda ularni sabr qilishga sog'liqlarini saqlashga undash juda mushkul ayniqsa bu yerda vaqtincha yashab turgan odamlarni deydi shifokor mishel telaro lesbosda qolgan muhojirlarning deyarli barchasi gretsiyaning asosiy hududiga olib ketilmoqda hujjatlari ko'rib chiqilguncha ular shu yerdagi markazda saqlanadi agar ularga qochoq maqomi berilmasa vatanlariga qaytarilishi mumkin ammo pokiston hujjatsiz fuqarolarini qabul qilishdan bosh tortmoqda ayrimlar uchun vatanga qaytish yana bir uzoq va mashaqqatli safar degani behzod muhammadiy amerika ovozi uchun